Assalamu alaykum, hörmətli Uyğuristonluq qarindaşlar. Assalamu alaykum, hörmətli Fidakar Uyğuriston Azadlıq Təşkilatının münəvvər əzaları. Bugün sizlər bilan ortaqlaşmaqçı olan məzmun yana avvalqıdakılar dava sepeti davamlaşıyotgan özlüksüz boşluqlar toğrusida elib berildi. Hörmətli qarindaşlar, bundan burun bir qancha qatim şu tema üstüdə bir qədər məsələni yoritib ötdük. Bugünkü sizlərə təqdim qıladigan söhbətin əsas məzmunu yana avval sözlənib ötən bəzən söhbətlərdə qismən tildə elingan məzmunlara alayda bir qədər kənarə kirib ötüşünü məqsəd qıldıq. Xoş. Endi Osmancan dava sepetidagi boşluqlar degan bu məzmunni xeyli yamanmas yuritdik. Endi şu dava sepetidagi boşluqlarning davamlaş jarayoni mesela bo'libmi keyingi 10 yil 8 yildan buyon asosliq yana gapni kelsak, yana shu vatan davosining oliy organi, vatan davosininki chet elki birdan-bir qahramoni yoki birdan-bir rahbari Rabiya Qodirxonning degan mushu doirada bo'ladi ekan endi bizniki boshqa bir bu ishga maxsus yana mas'ul tariqada elib berilayotgan tashkilotlarimiz bo'lmagandan keyin tashkilotlar xeyli jiq, ammo nurg'un tashkilotlarimiz shu davlat xarakterlik ma'lum bir soha ekim xarakterlik cheklanib menayotgan, ammo Dunyo Uyg'ur qurultiyi va Rabiya Qodirxon degan bu doirada bu shu bir millatning Uyg'uriston vatanning umumyüzlik bir dava vakili degan bu to'ni bilan maydonga chiqdi va dunyoga shunday to'nib, shunday qabul qilindi. Ya'ni bizning deydiganimiz yana fikrimiz shu doirada bo'ladi ekan, bundan boshqa nimamiz yo'q. Endi oldingi suhbatlarda yana qisman deb o'tdik. Masalan, Rabiya Qodirxonning Dunyo Uyg'ur qurultiyi reis bo'lgandan boshlab onunğa təşkilat içi və sirtidən, vətən içi və sirtidən qandaq zərbələr buluyotqanlığını qismən təfsili misallarında ötdük. Yana deyişki tegişlik nəhayət mühim qismləri var. Bugün şunu siz bilan bir az kənarək bir fikirləşək degan arzuyum var. Məsələn, Rabiya Qodirxonning chet elga chiqib bo'libmi Yevropaga safar qilib Germaniyada o'zininki biografiyasini, tarixiy biografiyasini yozdirish jarayoni va undan keyingi bo'lib o'tgan shu nihoyatda muhim bosqichlarda Rabiya Qodirxonga chet elda qanday bir yaxshi muomala bo'lindi, masalan o'zimizningki Uyg'urlarimiz tarafidan ve chet elliklar tarafidan qanday bir olqishlar elib berildi ve qaysi şekilde Rabiya Qodirxonga to'sqinlik ve zarba elib berildi. Shuni bir az misol bilan so'zlab o'tsak, masalan 2006 yil Rabiya Qodirxonning oldingi qatim suhbat degan o'xshash 2006 yil 10 oyning oxirlari Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi bo'ldi. 2007 yili Rabiya Qodirxonning kitobi nashr qilindi. 2007 yil 7 oyning 23 kuni Rabiya Qodirxon Myunxenda shu kitobining echilish va tarqalish murosimiga o'zi bevosita qatnashib, imzo qo'yib, cho'ng bir faoliyat o'tkazilgan bo'ldi. Undan burunroq, ya'ni 2007 yil 6 oyning 5 kuni Chexoslovakiyaning Chexning poytaxti Pragada xalqaro kishilik huquq qahramonlari yig'inga qatnashdi Rabiya Qodirxon. Bu Uyg'urlarning chet eldagi vatan davosi musobaqasida ajoyib bir tantanlik, shu vatan ozod bo'lib bo'lgandek darajada bir xo'shalik bir kunlar bo'lgan. Ondan uzoq qolmaylar kitobi nashr qilinib, Myunxenda kitobi keng ko'lamda tarqatildi. Bu ikkinchi bir xo'shalik bo'ldi, ya'ni ufuq g'alaba. Mana aytgan chaqda 2 oy ichida
Yani kun hesap etsek bir ayga doğru geldi. Ay hesabında 2 ay içinde arkadan bulatkan bir çoğun ufutuk. 6. ayın 5. günü Praga'nın özüde. Praga'da şu 500 kişilik xalqarалық kişilik hukuk qahramonlarining arasida Amerikaning prezidenti Bosh Efendi Rabia Qadir Xonimni açıqlab o'z qo'li bilan tanishtirib, sahne turib. Rabia Qadir Xonimga favqulodda baho berib, buni bir tanishtirib o'tdi. Buning o'zi haqiqatan bir shodlik cho'mildigan bir mazgil edi. Biz shundoq tantana qilishga yana gap topolmayotgan, ha? Yezib bunu bir xalqimizga yetkazishga qalamlar harakat kamlik darajada shunchalik bir xo'shal bo'lib, hamma odam shundoq bir yana temir qilganda yana bir eqiyotgan suv tujuqsiz to'xtayotganda shundoq bir vaziyatning o'zida shu xonim o'zi reislik qilayotgan, rahbarlik qilayotgan tashkilotning ichidan masalan, Dünya Uyghur Qurultayining raisi, Amerika Uyg'ur birlashmasining raisi, shu vaqtda ichki tashkilotning raisi. Shu ichki tashkilotidan kollektiv bir istifa berildi odamlar. Istifa berib chiqib ketdi masalan. Shu vaqtdagi Dünya Uyghur Qurultayining ijroiy komitetining raisi, shu vaqtdagi bosh kotibi, Amerika Uyg'ur jamiyatining ma'mur reislari va hokazolar bo'lib bir kollektiv bir istifa berdi. Yani muşlarni muşlardan başlap asraq bir tafsili bir bayan qilsak, nima uchun mush meniki yani bu men buni Alloh xolisa, inson Alloh yor bersa, buni kitob qilib chiqim bo'layin bo'lsa, bunda bu tarix bu. Bunda bir şey kalmaydı. Hazır bu işe kaç yıl oldu? 8 yıl kaldı. Şundak mı? 8 yıl. Bu 8 yıllık neyse, yine uygulağı tutkan bunda millet emez. Uygulağın içinde katı unutmaydıqalar var. Mesela ben unutmayın bunu. Neymiş ki unutmayımız mesela? Muşu bir tenteni üçün, eğer vatanın özde kurban berişte olur gelse, mümlüğün azmetlerimiz kurban berip durup, muşunca bir avazın dünyaya yetişki razı etti. Mesela Barın İnkılabı beni yakında kilovatı xatırı günü, 24 yıllığı. Barın İnkılabı. Ayşe İnkılabı'nın yani biz Ayşe'de bir qancha adam kural götürüp çıkıp, yani pichaq baltı götürüp çıkıp, Xitayni chekindirib, Xitay askerlerini ujuqtirib, bu yerga bir mustaqil Sharqiy Turkiston davlat qurmaymiz degan maqsad emas. Unda qilmaydi, vaqt o'zi yetadi, shu vaqtda hammadan biladi. Nusrat g'alaba Allohdan, biz bir harakat qilamiz. Agar bu harakatimiz g'alabaga erishib, favqulodda, ya'ni tarixdagi vaziyatlarga o'xshash bir o'ng'ishlik kelib, chet eldan bir yordam kelib, bu davlatning mustaqilligi bo'lib qolsa, u eng bizim haqiqiy g'oyamiz, cheksiz bizning arzu umidlarimiz ishga oshgan bo'ldi. U bo'lmay qolgan holatda biz Uyg'ur xalqi Xitoyga taslim bo'lmadik. Biz qutquzishga ehtiyojli, biz mustaqil davlat qurishga ehtiyojli millat deb dunyoga ovozimizni yetkazishimizda qurmay belgilaydi. Shunday. Yani Rabia Qadir Xonim 2007 yil 6 ayning 5 kuni Pragada xalqaro 500 kishilik huquq qahramonlari bilan ko'rishdi ekan. Bosh Efendi shu Rabia Qadir Xonimni akilib o'zi tanishtirdi ekan. Agar buningga mushunda bo'lish uchun vatanning ichida qonunlar badal to'lab qurban bermasa, bu ish amalga oshmaydi ekan deydigan bir xabar chiqqan bo'lsa, shu vaqtda minglagan azmatlarimiz qurban berdi mana shu ish uchun. Ama nima uchun bu xonim o'zi rahbarlik qilayotgan ichki tashkilotining muhim xodimlari bu vaqtda istifa berdi masalan. Bu erki mundaqlam bu tikandab o'tkazilgan ish emas. Buning ustida tafsili to'xtalib, jipidan jing'ilchilik buni takrorlash kerak, tirkov qilish kerak. Buning orqasida qanday bir amr farmon bor? Buning orqasida qanday bir shumliq bor? Bularning o'zini xalqimiz izlab tepish kerak ve bunu tepish uchun, bunu isbotlash uchun buningdan keyin da'vo sepida bundaq bir bo'shliqning yoritilmasligi. Da'vo sepiga suqunib kelgan bundaq shumg'arazlarningki da'vo ishining o'rin olmasligi, balki da'vo ishiga suqunib chiqarmasligi uchun xalqimiz hushyor bo'lishi kerak. Mush to'g'riliq bir oz bir suhbatlashsak. Albatta bo'ladi, ko'p rahmat taklifimizga.
Bu söhbetimizi başlaştan burun aldı bilen Assalamu alaikum Uyg'uristonlik vatandaşlar, Assalamu alaikum Uyg'uriston Azadlık Teşkilatı'nın fidakar azaları. Xuddi yuqorida siz degandek, biz şu oxirgi 10 yil ichida bo'lib o'tgan vaqa hadislarni yana xalqimiz bilan o'rtoqlashimiz bo'lmagan bir davrga yetib kelganligini shu Robiya Qodir xonimning oxirgi xatimi yana shu 2013 yili Amerikadagi davlat majlisida elib berilgan Sharq Turkiston Cumhuriyeti qurilganligining tabriklash faoliyatida deyilgan so'zdan buning naqadar jiddiy bir vaziyat shakllanib qolganligini his qildik hamda. Demak, hozirgacha bo'lgan narsa mayli Robiya Qodir xonim bo'lsin, mayli Uyg'ur siyosiy faoliyatchilari bo'lsin, mushu da'vo ichida turib da'voga buzg'unchilik qilayotganlarni yana vatan ichi ham sirtdagi xalqimizning ümidsizlanib ketmasligi, ya'ni da'voga bo'lgan hurmatini tushib ketmasligi uchun nurg'un narsalarni yushurun, maxfiy, ya'ni yang ichida ammidan, ya'ni muhojirat xalqdan, vatan ichidagilardan nurg'un narsalarni yushurib kelgan. Ya'ni chunki Robiya Qodir xonim qurultayning raisi bo'lgan kundan boshlab xalqaro siyosiy sahnada tunilayotgan Uyg'ur davosini texmo kuchlantirish, ya'ni ichida bo'layotgan bu dushmanlikning endi bir kuchlanish davri boshlanganda bu dushmanliklarni yana oshkorlanib o'tirishsa xalqning bu da'vogarlarga, yana da'voga, yana mustaqillikka bo'lgan orzulari, umidlari suzish bitadi deb qarab, buningga oldindan Robiya Qodir xonim diqqat qilib kelgan. Yana o'sha ichida bo'layotgan o'ziga qaratilgan, uzluksiz davomlashayotgan buzg'unchiliklarni amalla, ya'ni muhojiratda yashayotgan vatan sirtidagi xalqdan, vatanchilik xalqdan uzluksiz buni yushirib kelgan. Shundoq bo'lsa-mu, ammo bu Xitoy tajovuzchilari bu bundaq bir keng qo'saqlikni, bundaq bir oliy janoblikni, bundaq bir siyosiy jihatdagi nima deymiz, o'tkirlikdan buni ojizlik deb tushunib, o'zining buzg'unchiliklarini to'xtamay davomlashtirib keldi. Buning natijasida oxirgi mana 2013 yildagi Amerikada o'tkazilgan davlat majlisi yig'inida bu ochiq oshkora o'tirg'a Robiya Qodir xonimning og'zi orqali o'tirg'a tashlandi. Oldin qatimliq suhbatlarimizni azroq yuritib o'tdik. Aslida bu ma'lum bir ma'noda deyilmaydigan so'rin, yeni bir ma'nodan deyilib qoldi. Bosib yo'lashingiz, yeni bir xotirani aytib o'tmaysizmi shu qisqaroq shu xonimniki? Yomon. Mayli. Buni qayta anglash kerak ekan. Shundoq. Xalqimiz anglash lozim buni. Rahmat Xanis efendim, Yangelinin ve barlık sözlük içine hammalarga rahmat. İnsanın hatalık ötkazmaydigan, tüp-tüz tug'ilib farishtaga ketadigan hech qanday bir inson yo'q. Hamma odamning xatolashadigan vaqti bo'ladi, bir-birini ranjitadigan vaqti bo'ladi. Faqat nima uni tug'itadi deganda, kechirimchanlik, unutish, shuni yaxshilash, bu qanday odamlarning qo'ldan keladi deganda, yaxshi odamning qo'ldan keladi. Temir zanjirni uzidi, ikki bo'lmas. İki yaxshi orasida qil uzilmas. Biz agar ikkili taraf yaxshi o'zgarsak, hammamiz ittifoq o'ta olamiz. Ham bu davoni texmi oyog'iga ochqa olamiz. Yuqorida Xanis efendim deb o'tib ketdi. Mishada hammamiz tarixda bir-birimizga hamkorlashgan, hatto o'zimiz bir-birimizdan bir oiladek inoq, intayin bir-birimizni yaxshi ko'rib o'tgan oilalarning farzandlari, bolalari, ham bir yo'lda mangan inqilobchilarning farzandlari. Hozir neni tarishayotganligimizni, neni uchun ashuna qilayotganligimizni hech qaysimiz his qilolmayapmiz. Uni Xitoy kommunist hukumatining dollari. U dollar 1 milliard 300 milyon Xitoyning kuchi sizlarni bir-birimizga silib, day-dayga silib, har xil gaplarning o'ttirig'i chiqishini maydonga keltirdi. Biz hammamiz shunga o'ynab ketdik. Uyqumizni ichib, mana ham ochay, ona bunu süpütün bilen, sizler hem içinla balı bunu süpütünler bilen. Mushu musafirçilikning derdi bizga yetib ishib ketadi. Hammamizning yuragida bir-birimizni suyamiz, hammamizning yuragida bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Tarixdagi suyimlik vaqtlarimizda aslaymiz, shuning asliga kelishini, hatto vatandagi inat, vatandagi suyimlik,
vatandagi bir-birimizga quchoqlagan oilalarning farzandlari va onalar o'sha vaqtlarning asliga kelishini har bir odam yaxshi ko'radi. Shuning uchun bu vatanni ozod qilish uchun xonim Georgetown maktabidan keldi. Mana vatandagi yoshlardan qanday umidlanganligini, ularning Xitoyni qanday tunib ketganligini biz chet eldagilarni shunday tunib yetishimiz kerak. Men bu ittifoqlashish degan shuarni birinchi qilib bo'lib bu Xonis apandimning, Erkin apandimning mushu o'tdagan farzandlarimizning hammasining ko'zida, qalbida shunday bir kunni orzu qiladiganligini tushunaman, hammamni orzu qilaman. Shu bugungi davlatimizning mustaqilligining hurmati bilan hammamiz mishadan chiqib, bir-birimizni kechirib, qayta ittifoqlikni asliga keltirishinglarni, davlatimizni qanday asliga keltirgan bo'lsa, men bu shuarni bir necha qatim degan bo'lsam-mu, balkim o'zimni o'rnayolmagan bo'lishim mumkin. Qarindoshlar, men aşı bedelni to'lagunimga pushmon qolgan vaqtlarim bo'ldi. Qarindoshlar, men sizlarga ona bo'lib va da'voga lider bo'lib chiqqanimga chekinishni orzu qilgan, nemishqa shu bolalarimning turmushi yetishiga sababchi bo'lgandim. Shunchalar iqtisodimni, milliard pullarimni nemishqa vayron qilgandim. Shu bolalarim bilan Sharq Turkistonning yerimini setib oldim bu kamga. Men ashada turib xalqimga yordam qilsam bo'lmasmidi degan pushmon qiladigan soatlarga sizlarni akvatdinglar. Sizlarni shunday soatlarga balkim mening ba'zan xarakterim akvatgan bo'lishi mumkin. Oldinlarda to'ylarni o'qiyotganim yo'q. Men vatanimning ozodligi uchun, xalqimning ozodligi uchun, turmida yetayotganlar uchun, badal to'lab qon to'kayotganlar uchun, uylardan sargandor bo'lib yurib, mushu davoni qilayotgan atrofimdagi jangchilarim uchun bugun hammamizning yeni bir soat, yeni bir minutni xuddi Xonis apandim davatgandek tarixni asliga keltirishimizni umid qilaman va sizlarni shunga chaqiraman. Rahmat. Xo'sh, demak, endi shu qatimliq davlat majlisidagi Robiya Qodir xonimning bayonotidan bilib olishga bo'ladiki, bu yerki, ya'ni shu da'vo ichida inig'ini qilib aytganda qurultoy ichida bo'layotgan buzg'unchiliklarning nihoyatda chekiga yetib, bu zot oshkorni xalq bilmasa bo'lmagan bir davrga yetib kelganligi. Chunki Robiya Qodir xonim qurultoy raisi bo'lgan kundan boshlab bugungi kungacha xalqaro siyosatni Uyg'urni tunutish, ya'ni Uyg'urlarni xalqaro bir tunutish davrini boshdan kechirib oldi yani. Demak, bundan keyingi bir xalqaro siyosiy kuchlarning, ya'ni o'zininki ichki tashqi vaziyatlar pishib ketilgan manfaat to'qinishlari chiqmagan vaqtida agar bizga yordam qo'lini sunadigan, ya'ni yordam davri boshlanib qolsa, bunda Xitoyning dollarini olib turib, davoni ichiga ushirgan bu kuchlar hozirdan boshlab oshkorni tozalab olmasa, bizning yordam olish davrimizda ham uningdan keyingi mustaqillik kurash davrimizda, davlat qurish davrimizda bu bizning halokatga yuzinganligimizning belgisi bu. Shunga biz bayatın xuddi siz degandek qisqagina olsa 8 yillik tarixda bilganlarimizni muajirat xalqimizga sunib, chunki mushu o'zimizning bilganimizcha da'voga muomala qilishimiz, o'zimizning bilganimizcha bundan keyingi siyosiy faoliyatlarimizni hozirgi real ahvolda to'g'ri elib berishdek bir yo'l ustida izlanishning zo'rligi ustida azroq bir qaramasak deb qarayman. Bu endi o'zimdan o'tdi, qo'limdan ketdi degan gap bor. O'zimdan o'tgandan keyin bu qo'ldan ketgani qaytib kelmaydi. Masalan olsak, Abdukarim Abbasov yana shuni qisqa misollar, bu tarix bu. Bu zodi keskin zot xalqimizning mengisiga qo'shish kerak buncha. Bu tarixni zodi bilish kerak xalqimiz. Bilib, xuddi o'zining dadasi bilan opasini tunigandek, o'zining bolalarini tunigandek da'vogarlarni shunda tunish kerak, shunda suyish kerak. Da'vo dushmanlarini shunda tunib, unaga shunda nafratni bildirish kerak. Abdukarim Abbasovning o'zi inqilob qilgan jarayonning o'zida Xitoy markaziy partiya komitetiga telegram yo'lladik. Josusni, Xitoy josusini akib berib hatto uyda.
Şunda qilganchaqda aşın şu vaqt tazlamagan. Aldınqı söhbətimi dedim. Şunaqa tazlamagan. Yani Qur'anlıq inqilab qatqan bir yoki bir mustaqil bir davlat qurmaymiz deb harakat qilayotgan davlat xodimlari mayli qanday sabab bilan bo'lsin yoki qo'lsinsi yangichada davolab saqaytimiz degan bo'lsin yoki mayli oldin qatim degan o'xshash suhbatlarimizni deb o'tgandek xalqimiz uni qabul qilolmaydi. Shunda bir davlat qahramonni Xitoy ishlagan josus desa xalqimiz qabul qilolmaydi degandek sabablar bilan bo'lsin, ammo bunda bir xoinning o'zini tozalash kerakdi. Tozlamadi qanday bo'ldi keyin? Balkim o shuningki roli cho'ng bo'lgandi bu davlatning Manas daryosi bo'yida to'xtab, shu vaqtda Manas daryosi bo'yida qancha yillab to'xtab ketdi. Abdukarim Abbosov har 2 oyda bir qatim berib, aşağıdaki 30 bin kişilik muntazam qo'shinning o'ziga oldingi safga berib, o liksiya so'z aytdi. Biz cho'ng sharqiy yarimshar sotsial lagerga qo'shilamiz deb uchiq so'zlaydi. Biz Cumhur Komünistik Partisiga qo'shilamiz degan gapni deymizmi? U ashuna uchiq so'zlaydi. Yana ashuni jiq rol o'ynagan. Bir dushman degandan bir dushmanni ozlik qilmaydi, va ming do'st ortiq qilmaydi, ko'p qilmaydi. Endi Allohni hozirgi vaqtga misollarga. Shu vaqtning o'zida uchiq askar bir xoinning o'zini tozalamagan. Endi kelib 2013-yili 11-oyda Amerika Davlat Majlisida xonim bu nutqni so'zladi. Xonim balki siyosatiga, ya'ni o'ziga kelayotgan dard alamni sig'dirib bo'lmay, siyosat bilan so'zlab ketgandi. Ammo u haqiqatni so'zladi. Amaliyotda banasini so'zladi, lekin kechikdi. Qanday kechikdi desangiz, şu 2007-yil 7-oy mezgilda o'zining eng muhim odamlari, ash tashkilotning ichidagi eng muhim odamlari ular istifa bermasa bu tashkilot ya'ni turolmagan darajadagi muhim odamlar istifa beradi qonunga. Shu chog'ning o'zida men endi uchiq ya'ni boshqalarni bor, guvochi bayada xonimga taklif berdim. Xo'sh. Endi buni ozroq tafsilini aytsak va 2006-oyda Firaga'dagi faoliyat bo'ldi. Bosh apandinki xalqaro Rabiya xonimning so'nishtirishi. 7-oyning 23-kunisi bu olamshumul bir ta'sir qo'zg'agan kitobi nashr qilindi. Mening bu kitob hozir inglizcha, yaponcha dunyoda 7 xil tilga tarjima qilindi. 2009-yilda turkchaga tarjima qilindi bu kitob. Ya'ni dunyoviy bir ta'sir qo'zg'ashning boshlanishi shu. Shu jarayonning o'zida bular istifa berib Amerika Uyg'ur Amerikan jamiyati muqaddarasi. O'rinki odamlar, xodimlar istifa berdi, qurultayning muhim xodimlari istifa berdi. Istifa bergandan keyin xonim bu vaziyatni o'ngshayman deb mumkin keldi. Nima uchun mumkin keldi masalan? Bu vaziyatni o'ngshayman deb mumkin nima ish keldi xonim? Masalan, Amerikada istifa berganlar ko'p. Amerikada 4-5 istifa beryapti. Mumkinda bir istifa berdi. Bu vaziyatni o'ngshash uchun Rabiya xonim nima uchun mumkinga kelish kerak masalan? Bu natsirlik bir narsa. Bu istifaning ochqichi mumkinda deganni bildirdi. Xonim shu vaqtda Sidiq Hoji Ro'zgan bilan birga keldi. Vaziyatni o'ngshayman deb kelgan chog'da men vaziyatni o'ngshashning eng yaxshi taklifini berdim. 44-yildagi Abdukarim Abbosov vaziyati bilan 2007-yildagi bu vaziyatni solishtirib, xonim istifosini qabul qilishdi. Bu 5-6 bir guruhning hammasini emas, bundan tanlab turib, birisining istifosini qabul qildilar, oshqishni. Oshqish sundigandan keyin bu qulpa asharib to'xtaydi. Hech bo'lmasa 6 oylik sinab qilishadi xonimga. 6 oy. Quzga istifoslar buni. Birisini tanlab chiqib, ashuni surishti qilib, zodim mushu istifa berish harakatini kim qo'zg'adi? Buni surishti qilishlar. Surishti qilib, aniqlab chiqib, shu qo'zg'agan harakatni qo'zg'agan kishining o'zini kim bo'lishini qat'iy nazar istifosini ya uchiqashga qabul qilishlar, ya bo'lmasa qurultayning yig'inida e'lon qilib 6 oy buning istifosini esib qo'ydim, xizmat qilmaydi, istifosini qabul qilinmaydi. 6 oydan keyin agar u to'liq qaytib keldi, ya bo'lmaydi, da'voning bu tashkilotdan bunga ehtiyoj bo'lmasa, uning istifosi qabul qilindi shu ketdan. Mushu shart bilan bu ishni jo'ndislandim men xonimga. Bir kecha gaplashdik xonim bilan. Ishki guvochi bor,
ve yalnız emas. Gaplashgandan keyin xonim nurg'un sabablarni ko'rsatdi. Men bu chet elga chiqishda da'voga hamma Uyg'urni akirish. Meniki birinchi orzuyim shu. Uyg'urlarning hammasi bir yoqadan bosh chiqarib, bir kanaldan ovoz chiqarmoqchilik bizning bu da'voyimizni dunyo e'tirof qilmaydi, tunmaydi. Ham ma'lumlarni tasqab chiqarayotgandan keyin bu muxolifatchi bo'lib, ayrim bir guruh tashkillab, nervi jihatdan urush qo'zg'aydi. Psixik jihatdan urush qo'zg'ab, furdi. Shuning uchun zot askisi olsun, yaxshisi olsun, xoin olsun, munofiq olsun, o chambarni bu yer chim tutib turib, gazisiga dastlab turib ishiltib, xoinlarni medratmay turib, mushunda aytmoqmiz bu davoni bo'lganda, o'zininki, ya'ni orzusini, o'zining planlarini tushuntirdi. Men boshqa ortiq gap qilolmadim. Unda bo'lsa Alifulloh kelganini ko'raylik. Men shu vaqtda yana kelgusini deb berdim xonimga. Xonim taqdirmida yana chiqib ishlarni bilmayotganchiga, bu nega berish, nega turishni bilmayotgan. Bu haqqash davlatga Uyg'urlarning hammasi voy ona deyotgan, bu qaysi o'z bolasi, qaysi o'gay bolasi. Buni xonim taqdirib bo'lmayotgan qayerga bas olqish bo'lgan ekan, uqmaydi. Kunduzi olqish chaldi, tamniga tosh otdi, sirtidan pichoq urdi, ammo tunimaydi. Ba'zi davlatlar bo'lsa bir narsa chiqib qo'yib palonchada atab o'zi yaxshi ko'rmaydigan odamni ko'rsatib qo'ydi ekan. Yana bir yerga borsa, yana boshqa ko'rsatib qo'ydi. Bu xonimning natijaga qaymoqxonga bu odamlar hammasi bes-besini yomon deydigan odam ekan. Men bularning gapini haydab qo'yib o'tib ketib, mushu o'zim bir planni tuzib, shu bo'yicha men ishim kerak deydigan bir o'ziniki tuzgan plani bilan o'zining xarakteri bilan mangdi. Endi shu vaqtda qilganda bu hozir xonimniki shu vaqtdagi birinchi Pragadagi faoliyat, ikkinchi kitobining nashr qilinishi, ya'ni bu davoni ushqanday taraqqiy qilib, nihoyatda tez surat bilan yıldız tortilganligi, dunyo sahnasiga chiqib, nihoyatda bir olamshumul bir mashhur bir davo aylandiganliginiki bishorat shu ishiga echilib bo'lgan masalan. Bu parazit, Avraz gruplarından tartib, hammasi bu sakka kirib, Mongol tursa masalan, Yavudun qizlaridan tartib, yoki tulkileri, ishtlari, yovi ishtlari, eshaklardan tartib, bu yerga kirib Mongol tursa, hammasi o'xshash bordi. Xuddi bir hojining o'zi, burun atamzamın vaqtlarda arangvasi, eshakmi, kalimi, to'gimi, hammasi karom bilan birga bordi-ku aranga. Shuning o'xshashlar, bular hammasi qo'shib davoni ichida Mongoldu, hammasi o'xshash yıldız tortdi davoni ichida. Shun fursat bermaslik kerak dedim. Munofiqni, xoinni, sotqinni da'voga qarshilik qiladigan, mayli o'zining hasadi bilan da'voga qarshilik qilsin, mayli xo'jayinining yo'l yo'rig'i bilan da'voga qarshilik qilsin, bu da'voning munofiqi. Bunda bir munofiqning o'ziga fursat bermaslik kerak. Buni aprib dastlab ezib ishlasimi, vaqt kelgan chog'da bu da'voga yıldız tortib, o'zing ma'lum bir qanot quyruğunu tangishib olgandan keyin sizning doiralardan, sizningki chambaraklardan olqib chiqdi, chambaraklarni buzyotdi. U chog'ni o'zi pushmon qildilar, qo'llar o'zlaridan udidi, qo'llaridan ketib ketgan bo'ldi. Buni siz hal qilolmaylar. Kim pushmon qilsa izg'ganmaydi deb uni taklif berdim. Xonim qani ko'ramiz dedi. O yig'inlar bo'ldi. Meni ham qatnashtirib yig'inga. Men kirgan bo'ldim shu qurultayning ijroiy komissiyasining a'zosi bo'lib shu vaqtning o'zida. Ammo vaqtda shunday aytib, ba'zilari voy men xato qildim istifoda deb ham qaytib kirib olgan bo'ldi masalan. Ba'zilar qop, endi istifoda berib ketdim, men shu istifodani qabul qilay. Dedi, bu qandaqlari buni o'qimaymiz. Endi yeni vaqtlar qandaqlari buni o'qimaymiz. Bu xonimning o'zini endi o'qimaymiz emas, faraz qilamiz endi, andaq-mundaq deb faraz qilamiz. Lekin endi xonimning o'zini ya'ni mundaq bir alqınlığı oyun tipekiş oldu mu? Yak olmaydı, görüğe geveliş oldu mu? O şunu bilmesen, başında kılmaz. Bunun dekin o şunu bilip koyar. Adam bayarda, vay kapılma yapam, ben zaten bunu balılık ettim de kaytıp kirvagan bolsun mu? O ayrım soruldu da, ayrım bir uçturak kaldı da, o şunu zırveleyem. Aşk kişiminin kulunda da, tehdit sağlam mı? Ona da kimi cıkletim istifa oldu. Bazılarının istifası şunda tekrarlanıp gitti.
Bu istifalar shunday bir qiziq istifa. İstifani berdi, qalayimxon qilyapti. Xonim shunda yurib, yeni Myunxenga keldi. Myunxen bir hal qilgan bir yerga aylanib. Bu nima uchun tugmaydi? Bu qatimqi mojaroni Myunxenda bo'ldi-da. Mushu Myunxenda bo'ldi. Masalan, shu chog'da diqqat qilsak, shu birinchi qatimliq xonimninki Pragada bosh bilan kurashgandan keyingi kitob nashr qilingandan keyingi shu istifoga nazar solsak, masalan, istifa beruvchilarning bu bo'lmish Myunxenga kelib shular so'raganki, sirtqa chiqib jamoat kitob qilganki, masalan, bu sen nima istifa bersa, Rabia Qodir Xon bosh bilan kurashib Uyg'ur xalqini olamshumul darajada tunutgan tursa, bu alqishlash tegishli bir vaqtda sen nima ishqa bundan istifa yezib to'sqinlik qilsangiz, bergan javobi nachi turqsiz. Masalan, xonim men qo'pollik qildi. Kelishkil olmaydi. Qo'pol. Kelishkil olmaydi. Nachi qo'pol. Endi o'ylab baqing, mushuning o'zi Rabia Qodir xonimning qo'lga keltirgan natijalarining oldida istifa berishga tegishli bir sababmi? Bu mesela mushinchilik bir sababga istifa berayotgan bo'lsa, keyin nima uchun yana istifosini qaytarib oladi? Undan boshqa balki siz shu joyga diqqat qilgan bo'lishingiz mumkin. Shu joyga qurultayning ichki ishlari qurultayning taftishining hozirgi Uyg'ur Amerika urukkalaygan torbatga chiqargan nayt qiziqarli bir narsa bor. Oldi bilan o'zi istifonomasini yozdirib, keyin bu istifonomani Xitoyning josus yozdi. O'yin chiqarish uchun 2007-yilning 17-kunida. Mana shu vaqtda xotirlab qo'ygan. Buning uchun istifa nima uchun bir kimning nomidan berdi, shu qurbanchiga muhim odamning nomidan shu vaqt istifaning boshini tilga o't yoqish uchun istifa nomi yozildi, u to'rtta bir naktin tudi o istifa. Tug'andan keyin bu yomon majra bo'lib ketdi, bu rasmi yolg'on bo'lib, demak voy zodi bu qo'pol ayol. Zodi bilan kelishga olmaydi. Dapdan gap to'ydik degan gaplar. Oradan bir necha kun o'tgandan keyin qurbanning nima ichki ishlarniki nomidan ichki ishlar nomiga istifoga e'tiroz oldi. Masalan, o'z yozi bo'ldi, istifa bergan o'zining nomi bor, o'zining nomi bilan yozilgan istifa, mayli Xitoyning josus yozgan bo'lsin, o'yin qilish uchun. Uni Amerikanlar shu torbat mashg'ul bildi, Xitoyning josus yozdimi, yoki olmaydi, ashunda bir o'yin qotgan birlari yozdimi, odamlar yaxshi bildi o'yinchilar, Uni bildi. O'z yozisimi bo'ldi emasdan, endi bu ichki ishlar ministri ichki ishlar komitetininki nomidan yozildi. Bu Xitoyning josusi, shundoq davoni keyin yaxshi taraf o'tgan chog'da ishchimizdan bir qalayimxonchilik chiqarib, xalqimizni qalayimxon qilish uchun, qaymoqtirish uchun, majra chiqarish uchun shunda o'ynagan o'yin buni ishonmayman deganda bir mazmunda palpatish bir binasi yozib e'lon qildi. Siz yoki degandek darvaqa shu vaqtdan bir sizlar Amerika tarafdan istifa bergan bo'lsangiz telefonda gaplashdim. Mada qilmanglar deb yolvardim men. Hatta shuni yolvardimki, Mao Rabia xonim sizlarga o'xshash, zodi kelishkin olmaydigan, zodi qat'iy mumkin emas. Shunda darajada bir eski bir shaxs bo'lsin, ammo mushu xonim Yevropa parlamentiga berib, Amerika kongressiga kirib, vatandan yo'tkab ketayotgan 18 yoshli singillarimizning da'vosini qilyotdi. Shu singillarimizning yuz xotirasidan bo'lsa-mu istifarani qaytarayotgan deb yolvorib baxtim ba'zilarga. Yo'q dedi. Siz bilmaysiz Abdurayimjon, siz Iroqda bu ayolning qandayligini bilmaysiz. Dapandiyat. Bizga undaq qilib, hissiyatchan gaplarni qilib, bizni qoyil qilmaydi demaydi. O'shuncha qoqshig'anlar bo'ldi. Bo'lgandan keyin amal yo'q. O'tdim davosida. Men Rabia xonimga shuningdek keyin taklif berdim. Valqaq istifasini qabul qilishlardan keldim. İstifani qabul qilgandan keyin qog'alari zarb ikkinchi bunday harakatni qilmaydigan bo'ldi. Bu bunda g'alaba qotgan chog'ning o'zida, natija topganning o'zida bunda zarba berishdan iqtidor qilgan bo'ldi bular. Dedim ama xonim javob qabul qilmadi, ondan keyin istifa takrorlandi bu istifalar. Har qetim bir natija bo'lgan chog'da bir istifa o'tirib chiqdi, bir majra o'tirib chiqdi. U ashuning bilan shu majraning o'shash bo'ldi. 2009-yil shu 4-oy mazgilida Nurbakri bir nimani e'lon qildi. Nutq Abnurayliq xalq hukumatning bir narsa o'ziniki o'shada yolg'iz kishi so'zga nutqu bu odam bor yo'q. Ashuning o'zi Rabia Qodir xonimniki ustidan bir nima e'lon qildi. E'lon qilib bayonot xarakterli ekan, xitobnoma xarakterli. Bu Rabia Qodirning o'zini ko'chida qolgan shashqa, urib qolgan shashqandek olib keltiramiz. Chat eldagi bizning qo'llovchilarimizning qo'llan degandek ashmagunda
o xitap qildi. Shunaqa, o 2008-yil 9-ay so'zlangan. Shu atalmış Abdumurod kadrlar kursida bizning butkul vatan viloyatlarga kadrlarni jibelib, mushu vatanning ichida bo'lib atgan qarishlik harakatlarini vatanning sirtidagi mushu qo'lga kelgan g'alabalarni birlashtirib chiqib, mushning hammasini Rabia guruhi qildi chataldagi mushu Rabia guruhining atrofidagi odamlar qildi. Bu Rabiani biz ko'chirib kelgan urchash qanday qilib yetishimiz kerak deb nutqning oxirida oshliq tugatga yurib var. Xo'sh. Bu aşağı azraq gapingizni istirvatdim. Bayatın masalan shu Rabia Qadirxonning shu natijalardan keyin bu odamlarning istiqbolisi qandaqdir Rabia Qadirxonning bilan uning atrofidagi odamlarning mijoz xarakterining kelishmasligidan deb tushunib olsak xato bo'ldi menimcha. Yo'q, bu mijoz xarakterimiz mijoz xarakterdan bildigan bo'lsa, ondan keyin nima uchun kelishib qoldi? Hozircha nima qilmoqda masalan? Bu shundoq chiqirishib turib mana masalan. Shundaqa. Chiqirishdi. Yana doim mana ba'zida bular cho'chirib chiqib qasam qilib chiqib ketgan. Voy, bunday undaq qilmaydi, ha. Yana ashtaq ma'noda bu bayga tushyapti bular-chi. Ichki jihatda bayga tushyapti. Oxir Rabia xonim patlab ketdi. Ha, o'sha davlat majlisiga kelib gap emas. Xitoyning dollarini elib, mushi da'vo buzg'unchilik qilayotganlar degan gap demak, bu oshkorib chiqdi degan gap oxirgi hisobda. Mushu nimada tashkilotning ichida masalan, o'z rahbarlik qilgan tashkilotning ichida andoq zarb bergilik, to'xtatmay bir aram qilib, yurak oldi qilgan gap. Ve manatini qilib qolsam, qarshi istifa beradi qo'qitda. Ma da'voni qilolmasam, ma ishni o'lcham bo'yicha boramsam, qaysi istifa bilan qarshi tanqid qila emas. Ma da'voni qilsam, paloniyaga ma davlatning boshlig'ini ko'rsam, Piston parlamenti yoki universitet leksiya so'zlasam, qaysi istifa beradi deb mandan qo'qitga tushib ketsa, yurak oldi bo'lgan. Bu ajoyib bir vahimalik bir vaziyat bu. O şu shundoq bir kayfiyatli shakllandi. Ondan keyin po'kirli bularning taliga Urumchi 5-yil qirg'inchilik yuz berdi masalan. Yuz bergandan keyin andan keyin xonimga bo'lingan zarba, ruhiy zarba cheksiz o'tib ketdi. Tashkilotning ichidan qo'g'dimi demasdan. Hatto 2010-yili Belgiya Yevropa parlamentida bir kadrlar tarbiyalagan, demokratiya yetaklaydi. Aşağıya bizim badıqsızın badımız, şöyle bizim berişimiz, München'den bir top adamın berişimiz, onun aldıdarak Rabia Qadirxonning München'de jig'latib bular yamanlıqqa ko'zi ilmay, mo'shu München'dagi qurultayning ishxonasida majra bo'lib, sirtdan bolalar kirib, bu yerda majra chiqarib aqasin. Nima uchun bu rahbarimizni, onimizni jig'iltsa deb qila majra bo'lib, o to'g'riliqqa Erkin apandim uzun bir xat yozib e'lon qilib qo'ydim, ba'zi to'rbatlarda Rabia Qadirxonim var. 2012 yil tarafda to'n kaydirishni deysiz mi? Shu xonimga anda zarb bergandan keyin, shuni biz o zarbadan keyin andaki Belgiyaning o'zida yana toza orqaga turib, dunyoning hamma yerini to'plab kelib, xonimning nayta ig'ir bir kuyga qo'ydigan shabini olgandan keyin, andan keyin biz bu yerda to'plashib bordik. Rabia xonimni qo'g'daymiz deb. Berib bu yerda azroq bir qanchadan ko'rishdik. Azroq bir gaplashdik endi. Nima uchun bunday qilish haqqimiz? Biz onamizning kamchiliklarini tuzib qo'yishni taklif qilsak, o'zi qabul qilolmay javob ketdi, oqko'yadi. Kamchiligini tuzib qo'yish. Shuning uchun to'g'ri batilganning til haqoratlar, tanqidlar birisi chiqib Oşlarının birisi çıkıp manda qilmalar, ma ayolning o'zi manda qurbon berib, manda bedel to'lab, ma davoni qilyapti. Insof qilinglar degan yarim edi, ammo to'plashib ishxonaga aytib turib, o'sha qo'rishib, yig'latib, kamchilikni tuzmaymiz-da, manda qilinglar. Undaq misollar yomon jiq Rabia xonimning o'ziga har bir tutuq, har bir natija bo'lgan chog'da ko'tirib qo'qqisiz darajada zarb yurdi. Xitoy oyoqdan zarb yurdi, bola-vaqillarni urib, qijnab turmaga solab, urib turmadi, urib, telefonda anglitib başlıyor qiyatçıya ovozlarni. Andikin erkin dunyoda xuddi ko'chilib qolgan shoshqon, urib qolgan shoshqonni adablagan o'xshash, urg'an o'xshash bu yerda zarbalar oz amonsiz bo'ldi xonim. Va eng oxirgi zarba mushu qurultayning ishxonasiga o'rtoqmoq jarayoni Rabia xonimga berilgan cho'ng bir zarba. Bu arada vadaq chiqarsangiz bu shu Nurbekning 2008-yili
9-njy aýda sözlegen nutkunyň ämelileşişi şu. Nime üçin bunda boldy meselen? Ha. Muşunuga nime üçin fursat yaratyldy? Muş demokratik döwlet. Erkin demokratik döwletde biz bu gapni kıla alaymiz, bu gapni dere alaymiz. Bularni oňşal dep bularga biz teklip bere alaymiz. Hem oňşaş golumyzdan kildi, nime üçin bunu kılanmaýmyz meselen? Nime üçin Uygurlar bu çet eldeki bolupmu dawa sepide herket kılatkanlar, döwletdikiler bolupmu teşkilatның içindekiler mesela, teşkilatның rahberi xadimleri toplaşıp, ma işini biz oňşal demeydi. Hemmisinin şunda bir Nemiş ki bunda bir vaziyet şeklinde, nemiş ki bu ilman bir vaziyet davamlaşıdı o mesela. Nemi üçün bu işi mesela aldığımız xetimlik söhbetimizin müştəvilik biraz toxtalgan. Nemi üçün bu da bu derece korkunuş var hep. He? Korkunuş mu ya ki bunun aşında uyuşup bir-birini kol tutuşturup pidakarlık bilen bu davanın yoluga oşunda jürek bilen turup karşılık göstersin mesela. Aşkar yuşurun halda bu mühim bir mesele. Mana bir taraftan qarasınız, bularınki ventisini başka yakın tutup turup, ma'lum birlerge, ma'lum bir gruplarga mecburi boysunduratqandak göründü mesela. Aşınımız haqiqatni ademeyse. Davanın rahberiga mesela şuncha bedel töläp to'xtamay faoliyat qilayotgan, da'vo qilayotgan bu da'voni haqiqiy salohiyat bilan, haqiqiy talabga loyiq qilib berayotgan shaxsiga qo'rqmay oshkora zarba bera oladi. Ammo nima uchun bu uchiq oshkora maydonga chiqib turib qarshilik qilgan bunda odamlarga to'rt eg'iz gap qilolmaydi. Bu tarafini qarasangiz, haqiqatan qo'rqilganda. Buni gap qilib qo'ysak, bu iqlimdagilarga gap qilib qo'ysak, bizning 70 pushtimizni Xitoy ko'zimiz ko'rsatib qo'ydi. Deydigan bir görevgelerini gayri buluş mümkün. Mandat tarafını tasavvur qilish mümkün. Bu ehtimollikni menimcha chetga qilinmaydi. Çünkü birisi avvatachilar bu siyosiy faoliyat qilayotganlarni asosan urtib qoldirib mesela. Buni görevgeleş. Onundan ki muşu üzü turayotgan davlatninki qonun tuzumligi yuchiqdan baylanib o odamlar yeni bir xil görevgeleş var. Sen görevgelişin şekli. Yeni bir tarafdan bayatın degenkidek endi bunun içinden bir kısım adamlar Rabiya hanımız depti bu devlet meclisinde. Xitayning dollarini elib, mush ishni buzg'unchilik qilayotganlar. Demak, bular bir qism odamlar maxsus mablag' bilan ta'minlanib turib, topshirgan vazifani uzluksiz bajardi degan gap. Mushining natijasida endi bular uyul tashlab ketganda qarasangiz bu shundoq nohaqchilik, shundoq odam aqliga singdirmaydigan va erkin dunyoda turib, buni tasavvur qila olmaydigan darajadagi buzg'unchiliklar qilyapsizmi? Hammalarning shu buzg'unchilik qilayotgan ishini ras, gap to'g'ri deb buni atrofida cho'g'lab yurishlarining o'zi, demak, bayatlikda 3 sabab. Birisi Xitoy rasmiy badal salgan. Mushu davonichilik odamlar, shu Rabiya Qadrovimizni uçqashqar deb turib, uningdan boshqa shu mablag' salgan odamlar yoki oldiga yetaklab chiqib qo'ygan yetakchilar, birisi mayaqdagi davlatning qonun tuzumlaridan foydalanib u odamlarni ko'rageli verish o'zicha, ana azlar Xitoy bular urug'liqlarni ko'rageli, shunga qarasangiz, chambarchas bularga bir ko'rageli sharoit asosida qarasangiz, nahar ittifoq ketayotgandek ko'rindi. Ama bu ağır kesatken kim ziyan sağlıyorsunuz? Dava ziyan sağladı bana. Xitoyning pulini elib turib, dava buzg'unchilik qilayotgan odamlardan oshkorlanib chiqdi degan g'ariblikka bu. Mushu nimada hozir Rabiya Qadir xonimninki enedan berayotgan iqtisodni to'xtatgan rasmiy aniq chiqdi. Men nimadan enedanki yillik отчет xomchotini e'lon qilgan narsani ko'rib chiqdim. Rabiya Qadir xonimninki 2014 qatta iqtisod to'xtatganlar. Uni men o'zim ko'rdim. Endi hozir mushu xonimning o'ziga berilgan yordam to'xtagan bo'lsa-mu, men hozir keyingi bir oy ichida 3 cho'ng faoliyatni yapadi. Kanada parlamentida faoliyat o'tkazdi. Janubiga kelib, LBD'li xalqaro kishilik huquq yig'iniga qatnashdi. Hozir Shvetsiya parlamentida guvohlik berish yig'inida qatnashyapti masalan. Qo'lda iqtisodi yo'q, ya'ni sertinkayotgan bir yordam yo'q. Shu yoqdan bu yoqdan Uyg'urlar azsolar o'zining o'sha zakotlarni azsolar ota-onalarına berayotgan kichkina bir yordam bilan faoliyatni qilyapti. Endi bunga qanday qarshilik qilamiz masalan? Bularni endi qaysi ishni olib boramiz masalan qarshi? Pulni to'xtatdi masalan. Sizning o'qigan bo'g'itingiz esingiz bormi yo'qmi? 2012-yil
4-cü qətim xanım yenə qurultayga reis bolğandan keyin Amerikanın torbeti bir kiçik bir mizildi. Vatnan Oruk'ta izildi. Izilib Vatnan Oruk'tan Amerikan doğurdum elan qılındı. Buna məti çayıq izildi, bir abzas xat. Rabia Qadir xanım özüge qıldı. Özüge qıplar emas, millet kimi o davağımız yan saldı. Özü bu qətim reis bolmaslıq kerakdi. Hem de enedinin pulunu toxtatdı. Bu diktatörlük olmaq deydi. Başına yazgan bir xat var. Bunu bilirdi Allah. 4-cü qətim Qurultayga reis buluştuğun ayeti istiqi cəhəti bək qatıq qarşıdır bu. Özünün təşkilatının istiqlə qarşıdır əmdi. Asaslıq məlum adamlar, həmisi emas, məlum adamlar. Məlum adamlar qarşıdırıb, Yaponiyada bunu çekindirib, tutilay vücuddur, yoxdurmayazdı, əməlgi aşmıdı. Aşmıqandan keyin, bunun əmdi yolu tosunuz, iqtisat dilini kəskəndən keyin yolu tosuldu. Bu andan keyin paylaşıqı düşkəndən keyin, onda hökümet mağanmaydı. O vaxtda avtomatikalda çekinirdi bu davadiyində. Ola yolu tosqan boz kerak. Amma məlumatı bu adam yazğan нәрсе. Şunçilik təklifliyə, yəni fikirliyə pisand qılmay turub, yenə reis olub saylanıb 4-cü qətim. Əmdi boğan ziyan qurultayla milletimiz buldu. Ene de bunu toxtutub aşına yazılğan bir yazma. Onu mən o vaxtda kopiya qılıb olmaq istəmə, bu məğan bası torğa qoyduq, məndə canım özüdə. Yəni demək, əmdi qandaq qala. Bu da daim təhdid saldı. Ene de bunu toxtudu. Diktatörlük qılıb, ene de yarını keçirtib, bu qoğutdu xanımını. Xanım həqiqdən ehtiyat qıldı. Bəzənlərlə, yaxşı ötmüsən, bunu toxtudu gedib, xeyli işini qıb baxdı xanım. Amma bunu toxtatdı. Toxtatqandan kimi, yeni xanım toxtumaymandı. Mənim atıdı. Əmdi qandaq qılar deyəm. Bula, əmdi qandaq bir oyunu oynab çıxar. Yani bunlarınki oynayan oyunların türü bek köp. Biz tasavvur kılamayız. Çünkü bunlar degeni mesela her bir kettin bir galibi kolu gelse halkara siyasende, onu halkara siyasende hatalaştırış halini, hatalaştırış halini tamamen. Mesela belki insanız varmış 2009 yılı, 5. yıl Ürümçi'de kalıp 40. yıl yüzbeygendin ki kimler tarafını bilgilemeyiz ama şu kurultayın çıkı mühim adamda hanım bir hata bir resimde tutkuzup koydu mesela. Ya da 2 tane hata resim var. Birisi 95 yıl Xitayın içinde bir yerde bir naili boğan qatnaş vəqəsi deyilmə. Yeni birisi işgirdə boğan, yeni şu 95 yıl boğan bir şəhərdə, hərbi məşqin, hərbi halətin binası o resim. Aşmoğucu resimini. Mesela, devlet şu çağ hiç kim oynamagan. Vatanda aşk kallık kırınımlık bulup, onun kütkül resimleri küçük gündüz tora arkalı Xitay'da uçuk uyutup çatalığı dağıtılırken, bunda hakta onun arası adam oynamaya yani işgalleri. Hata resimler, şunca hakiki Xitay'ın bastırıp öldürüş, Uygur'un kırın kılga resim düşmeye Rabia Qadir Xan'ın guvalık tükösen keresine, anda resim çıkıyor. Bu resim hem torbetlerde çatalı, hem torbetlerde erken ilan kılınan resim olmaz. Şu vaxtın özündə, şu 7-ci ayının 3-cü günü, 4-cü günləri, 5-ci günləri acayip nəsə yazıldı məsələn. Uyğur biz torbətlərdə İlham Toxtuşunlar canlıq fikrini yazıldı. Vətəndəki nurğun torbətlərinin aşılıq Şovkəndəki hadis doğruluq, maddəm yazılıb atqan, yəni naxışlar qoyulub atqan, şunda hayacan qozğan atqan. Bu uçurlar fəqət resim əlaqələri Vətənin Oruk'u ilə Uyghur Orkun, Abdülcelil Qarqaşı'nın ki şartırsa informasyonundan ki muş işki doğru yollandı, Vətənin işki doğru çıktı. Rabia Xanım'ın kolu barsa muş işki doğrudan birisinin yollap bədi. Mən anlaşımca mümkün de yollap bədi hep anladım işki arasında Allah. Her resmi var yollap bədi işleyecek, acayip resmi var. Ama ona emas, Rabia Xanım kötürüp çıktığı şu resmi var. Muşunda kırgın kılvazsa, adamların muşunda maşını bastırıp öldürvazsa, muşu Xitaylarla xalqımız qandaq yaşayalaydı degende, Germaniya German nemeleri Deutsche Welle deyilgan, şu torbetinin özü de Xitaylarının acayip inkas qaytırdı. Rabia Xanım o şunçalik bir resmin texnik cihetini təşkil ispat bilen Rabia yazdı. Germaniyanın özünün şu vaxtda Rabia Xanımın hatta German matbuatlarda işkilini şu qılğan yalğan yakıldıydı. Şunçalik boğan, endi bunda işlerden... Bunda demek adam oylamağan, aldı ki buzgunçuluk adam oylamağan, aldı ki suikast
yüz berip turdi ekan. Masalan, 2012-yili Yaponiyaning Tokioda ochilgan ash qurultayda kimlar o'ylagan bizlarning Yasuko'ga berib qilishimiz masalan. Ash kun tartibga kirgizib ayni vaqtga podshoh armiyasiniki, hozir bugungi kunda xalqaro nihoyatda sifazgur bir masala Yasuko degan. Ash aralga maxsus kun tartibga kirgizib olib, butun qurultay vakillarini shu nimaga aralga deyman, ash qabristonlikqa ziyorat qildi. Qahramonlar qabristonligi deydigan faşistlar. Ya faşistlar deb ataydan ya. Masalan olsak, Yaponiyaning o'zi Xitoyga qarshi urushgan davlat deb hisoblanadi. Yaponiya Amerikaga qarshi, Avropaga qarshi, u yerda dunyoning Hitler Germaniyasi bilan birlashib, dunyoni ikkiga bo'lib, mana idora qilmaydigan cho'ng ishlar manga masalan shu vaqtda urushning o'zida. Ama Xitoyga tajovuz qilishi, Uyg'urlarga yordam qilishi, u biz uchun albatta nihoyatda tepilg'isiz bir qimmatli tarix masalan. O tarafini qo'llaymiz. Ama bugungi dunyo vaziyatida o xuddi mana bu nimaga o'xshash Germanlarninki Ikkinchi dunyo urushida qurbon bo'lgan yoki o'lgan qahramonlarni xotirlagan o'xshash bir ish. Buning ustida Yahudilar bo'lganligi uchun Germanlarninki o qahramonlarni hech kim xotirlamaydi, uni nafratlandi. Ona da'vogarlar Yahudi bo'lganligi uchun. Ama o Yaponiyaniki da'vogarlar pek Xitoy deb qoldi. Xitoy o ishni da'vogari bo'lganligi uchun uni butun dunyo Xitoyga mansitmaydigan bir ko'zgamaydigan bir davlat bo'lg'achqa o Yaponlikniki o qahramonni faşist deb dunyo unchilarni ketmaydi masalan. Ama shunda bo'lsa-mu, Rabiya Qodir xonimga nayt cho'ng bir yomon ta'sir. Yaponiyaning ichida yomon ta'siri bor. Masalan, Yaponiyaning ichida hozirgi hokimiyat beshig'i chiqqan partiya, o ma'lum shu millatchi xarakterli partiya ular. Ular ma'lum jihatdan o'rniga mayl bo'lsa-mu, yoki yo'q bo'lsa-mu, Yapon xalqi, qancha millionlagan Yapon xalqi shu urushdan norozi masalan. Yapon xalqining o'zi bu ishdan suyunmaydi masalan. Başlarga boshlab berishning o'zi bu masalan dersak, Gerhard Schröderning o'zi 3-qatim bosh ministr bo'lganda 1 yil qolgan chaqda Romaniyaga Polshaga bordi. Dadasiniki mazarni yo'qlab Polshaga bordi. Buning dadasi shu 43-yili Polshaga bostirib borgan Hitler armiyasining dangli bir ofitser ekan. Polshada shu yerda o'lib, qabrisi shu yerda qilib qo'ygan ekan. O vaqtda Gerhard Schröderimiz 9 oylik vaqt anson kuchil qolgan bola ekan. Bu nurg'unlagan pedagogining ko'rsatib o'qib, shu ataliq shaxs bo'lib chiqib, eng oxirida Germaniyaga bosh ministr bo'ldi. Bosh ministr birinchi qatim yaxshi o'tdi, ikkinchi qatim yaxshi o'tdi, uchinchi qatim yana o'zini kandidat ko'rsatib tayyorlab atgan. Shu tayyorlab atganda saylovga 1 yil qolgan chaqda Polshaga berib dadasining qabrisiga yo'q qo'ydi. Qo'ygandan keyin andagi butun dunyodagi axborotlar uni o'tirib ko'tarib chiqadi. Shuning bilan shu Sotsial Demokrat partiyasining inolti tushishi bilan birga butunlay Gerhard Schröderning siyosiy hayoti shunga oxirlashdi, chekindi. Mening bundaq masala, sajgur masala, ma'vo diqqat qilgan masala. Yaponiyadagi shunchalik butun dunyoning ko'zi shu vaqt dunyo Uyg'ur qultiga tikildi, ya. Mushlar qanday faoliyat qildi, nega bordi, nima qildi, shunda qilayotgan chaqda oyaga berib bu yerdagi onun faoliyatlarini qilib yoki shutum qulunchi yeb suv ichib qilishganning o'zi qahramonlarni tabriklayib xotirlagan eng chong bir faoliyatga olanki, bu ishlarni qilgandan keyin o'sha biz shuni anglab to'g'ridan ko'rganning ajoyib mayuslangan. Nimishki shunday qildi? Mashina o'shaga bosib bo'lmaydigan bir odam chiqmaganmidi deb shuncha bo'ldik. Masalan shu vaqtda biz masalan shaxsan men shunaqa maydonni borgu. Masalan Yasuko ziyoratgohining oldiga kelgan vaqtida ben sordum bu neymiş gibi yer kaldı bu gün tertibi yok kadar kulumuz gün tertip var. Şu bir günü işinin açılış tertibi. Bu kayısı gün tertipte Yasuko'nu ziyaret kılış var da birisini sordum. Yani şu gün tertibi uğurlaştırmak için çıksın. Bu yer kabristanlığınız bir Uygur kabristanlığı var evet. Bu Uygur kabristanlığını ziyaret kılış varken bu Yasuko'nu aldık yapalım. Ben bilmeyeyim ya. Ben okumayım müstakil pat aptise kap koydu dedi. Niye kültürlük yap? Bir aptizinin şoförü bizden başlayıp Uygur kabristanlığını tapamay. Yasuko ziyaretgahının aldığına kap koydu. Gel kısın saçlar cevap verdi ona. Ha kültürlük. Hem de elke. İndeysiz. Kırık yaptı elke. İçinizsiz de bunda adamda karap durup. Bir millette şunçular vekilini bir işki adam aşırı derecede aylatıp ahmak kılamaydı deyin geliyor. Bu makaram.
bu aslida bizniki hozirgi vaqtimiz bu qurolli harakat emas-ku. Agar qurolli harakat bo'lsa, bir qo'mondonlik ostida pushtak chalsa, qo'mondonlik qayoqqa tursa, shu yoqqa mong'on gap, bayoqning ostida. Ammo bu siyosiy bir faoliyat bo'layotgandan keyin buniki ma'lum bir o'qituvchi bir qism bo'lish kerak. Yoki bo'lmaydi, agar o'qituvchi qismiga ehtiyoj yo'q bo'lgan chog'imizda bu tashkilotning ichida nazorat qila oladigan bir kuch bo'lish kerak. Reisdan tortib ta tövəndəki ən addi viziplikli xadimqızı ki, həmmisini nazarat qılaraq bir kollektiv buluş gerek. Bu kollektivin özü kimdən niyə qatqanlığını udulluq təpkiş qılıb, təkşürüb, enaqlab, niyə səbəbdən qıqanlığını bekitib, xatalığı eğri olsa çikindiriş gerek. Səvərliklə qıqan olsa, bunu uzun tövnamı yazdırıb, ikinci qıtım bundaq səvərlikini qıqması üçün vədi bədiriş gerek. Ama onda bir iş yok, işin uçuq var. Kim məndə ben bir yayına çıktım, katnaşkım kurultayın yığınıga. Katnaş jarayonida shuncha gayron hayallarım var. İcra komitesining yığınıga katnaşkan çıkındımı, bu kurultayla hiç qanday alakası yok. İcra komitetiyle alakası yok. Azamız. Muşunda adamın ortaşı avaz verildi. Yani karar çıkarılan avaz verildi. Aslında işi bu çıkıyor ekende. Şuna çıkıp ketken ben çıkmıyor ben hiç de mesela 2018 yılı 2008 ayda Rabia Kadir Hanım anımız teklif bilen altımızdan akirip koydu kurultayının icra komitesinin içine. Şəpləb tuluqlaş təklif boyunca. Mən yer sekretari toxanıkən çıxıb getdim bu öldüyümüş qıllar ya bu. Xoş. Əmdi bugünkü söhbətimiz bu müşahede ağırlaşaydı da yana aydınlaşdırışqa tegishli nurg'unlagan muhim masala qilib qoldi. Buni burada to'xtab qolsak bo'lmaydi. Keyingi temalarda Xudoyim ko'rsa, Alloh nasib qilsa, yana mushu mazmunni yeni sharhlash asosida yana bir suhbatni davomlashtiraylik. Endi sizniki bir oxirida xulos qilgan fikringiz bo'lsa, ikki jumla bilan xulos qilsangiz, müşahede oxirlashtiraylik. Bayatın siz gapni başlaganda dediniz, şu ahirgi 8-10 yıllık tarix yaman muhim tarix. Çünkü chet ellik siyosiy tariximizda Uyg'ur ham tunilgan tarix ma'lum bir jihatdan xalqaro siyosatda, ammo tashkil jihatdan vayron bo'lgan tarix degandek bir maqsadni yuritib chiqdingiz. Ammo shuni inshaalloh biz yuritib xalqimizga bildirmasak bo'lmaydigan bir davr keldi. Yana bu sunib ketgan qo'lni oldin qatir degandek yangichil ko'tarib yurib hech qilmaydi. Çünkü ahir xitim Rabia Kadir Han'ın karakterlik hükmü bunun için hakikaten tazılması olmayan bir kesenin sakatması olmayan bir dava gaylık kağalıqdek bir hakikatini şendirip verdi. Xudayim burası hakikatinde biz yeni bunu biraz görürüz. Hürmetli kıyımdaşlar, dikkat kılıp anlığına rahmet. Ama bu bir milletin takdirini bir vatanninki istiqbolini bundaq balashal tashlab qo'ymaylik. Qo'limizdan kelishicha tirishib, fidokorlik ko'rsatib, bu da'voning to'g'ri bir yo'lga kirishiga, sog'lom bir iqlim bilan davomlashishiga hammamiz kishilik va milliy majburiyatimiz bo'yicha tavfiq qo'shaylik. Allohga omonat, keyingi qatim ko'rishguncha omon bo'linglar.